Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 22 yanvar 2024 yil va navbatdagi reyslarimiz yo'lga chiqmoqda. Abu Saxiy avtovazalidan. Mana birinchi reysimiz qo'yildi. Xudo xolasa mana shu avtovazalda ketaveradi. O'zbekiston mana O'z Avtotrans kompaniyasining mana LAS kompaniyasi mana telefon qo'yaverasizlar. Avtobusimiz to'ldi. Xudo xolasa bemalol telefon qilib kelaverasizlar ekrandagi raqamlarga. Ismim Jobir mana. O'z Avtotrans mana mana shunday oppoq chiroyli avtobuslarda ketasizlar. Toshkentdan Rossiyaning barcha katta shaharlariga ketadi. To'xtamay mana telefon qilaveringlar. Agar ofitsialni ketmoqchi bo'lsangiz mana. Mana shunday chiroyli avtobuslarda ketasizlar. Mana. Seni ham hozir mana ko'rsatamiz. Ayollarni olmaydi. Ayollarni olmaydi. Mana Amsaqidan chiqib ketyaptilar. O'zbekistonning ichidan shikoyat. Yaxshimi hammasi? Yuqoriga ravatib qo'yamizmi? Assalomu alaykum. Qayerdasiz? Samarqandga salom aytib qo'yasizmi? Assalomu alaykum. Tavsiya qilasizmi Samarqandliklar? Kelishaversin mana davlat qonuniy reysli avtobuslar bor ekanmi? Bor. Akalar, o'tiringlar mana. Ha, bemalol. Ekrandagi raqamlar telefon qilib joy bilan qilaverasiz. O'zimiz ham ko'rsatamiz. Ishonchli avtobuslar. Salom beradigan sizlarga. Yo, davolmi? Yo, normalmi?